Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Bugun dasturimizda Rossiya Ukrainaga yangi raketa zarbalari beradi. Putin haq edi. Britaniya polkovniki G'arb armiyasi zaifligini tan oldi. Turkiyadagi navbatdagi zilzila yanada dahshatli bo'lishi mumkin. Ukraina boshda va Rossiya yangi zarbalar berish xavfi yuqori bo'lib turibdi. Do'stlar, Rossiyada turib O'zbekistondagi yaqinlaringizning plastik kartalari va telefon raqamlariga Wi-Fi to'lovlari hamda kommunal to'lovlarni amalga oshirish uchun maxsus ilova. Halol Pay ilovasi. Play Marketdan yuklab oling. Ilova salkasi opisaniyada. Putin haq edi. Britaniya polkovniki G'arb armiyasi zaifligini tan oldi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin G'arbning harbiy va siyosiy jihatdan zaifligi haqida gapirganda haq edi. Deb yozadi Britaniya armiyasi sobiq polkovniki Hamish de Breton Gordon iNews gazetasi uchun. Ta'kidlanishicha, so'nggi bir necha yil davomida barcha gap kibernetika va kosmik texnologiyalarning o'sishi tufayli askarlar va tanklar sonining qisqarishi haqida ketmoqda. Agar biz Ukrainaga anjomlar va o'q-dorilar berishda davom etsak, kelajakda kuchlarimizni saqlab qolish va zaxiralarni to'ldirish uchun mahalliy sanoatni rivojlantirishimiz kerak, dedi polkovnik. Bundan tashqari, u Britaniya harbiy texnikasini yangilash kerak deb hisoblaydi. Challenger 2 tankini birinchi navbatda yangilash uchun butunlay yangisiga almashtirish kerak, deya xulosa qildi Breton Gordon. Turkiyadagi navbatdagi zilzila yanada dahshatli bo'lishi mumkin. 10-fevral holatiga ko'ra, Turkiyaning janubi-sharqida yuz bergan zilzila qurbonlari soni 18 ming kishidan oshdi. Qo'shni Suriya bilan qo'shib hisoblaganda 21 mingdan. Bu so'nggi 10 yillikda sodir bo'lgan mintaqadagi eng kuchli zilziladir. Afsuski, tadqiqotchilar Turkiya yaqin yillarda yana bir shunday dahshatli tabiiy ofatni boshdan kechirishini aytmoqda. Va bu safargi epik markaz 15 million aholiga ega Istanbul shahri bo'lishi mumkin. Olimlar mahalliy hukumatning bunga tayyorlanmayotganidan qattiq norozi. Istanbuldagi zilzila muqarrar. Olimlarning bunga ishonchi komil. Minglab insonlar halok bo'lishi, millionlab kishilar esa uysiz qolishi mumkin. Bu muqarrar fakt, degan edi Istanbul texnik universiteti qoshidagi Yevrosiyo geofonlar instituti direktori bo'lgan professor Okan Toizos 2006 yilda Britaniyaning The Guardian nashriga bergan intervyusida. Biz magnituda kuchini bilamiz. Biz zilzila yuz berishi mumkin bo'lgan joyini ham bilamiz. Biz faqat bu qachon sodir bo'lishini bilmaymiz. Ammo 2030 yilga qadar Istanbulda 7-6 magnituda zilzila sodir bo'lishi ehtimoli 65%. Bu esa juda yuqori ehtimollik, dedi Istanbuldagi zilzila haqida gapirgan Toizos. So'nggi 15 yil ichida olimlar ushbu xavotirli taxminni tasdiqlovchi yana ko'plab hisobotlarni chop etdi. Yuz berish ehtimolligi 35%dan 95%gacha, muddati 2045 yilgacha, magnituda 7 balldan yuqori. Rossiya Ukrainaga yangi raketa zarbalari beradi. Rossiya Ukrainaga yangi raketa zarbalari beradi. Guvohlar va Ukraina ommaviy axborot vositalari Poltava, Odessa, Mikolaev, Zaporojiya, Dnepropetrovsk viloyatlarida havo hujumidan mudofaa tizimlari ishlayotgani haqida xabar bermoqda. Mikolaev viloyati harbiy ma'muriyati boshlig'i Vitaliy Kimning yozishicha, raketalarning ikkinchi to'lqini uchirilgan. Ulardan kamida bittasi mintaqa tomon uchib kelmoqda. Yana ikkita raketa Odessa viloyati tomon uchirilgan. Ukraina ommaviy axborot vositalari Xarkov, Kiyev shahar va Kiyev viloyatlaridagi portlashlar haqida yozmoqda. Poytaxtda mahalliy ma'muriyat ma'lumotlariga ko'ra, havo hujumidan mudofaa tizimi ishlab ketgan. Ukraina boshda va Rossiya yangi zarbalar berish xavfi yuqori bo'lib turibdi. Rossiyaning Ukrainaga butun hududiga yangi raketa zarbalari berish xavfi yuqoriligicha qolmoqda. Bu haqda Ukraina qurolli kuchlari boshdagi ertalabki hisobotida aytilgan. O'tgan kun davomida Rossiya kuchlari 52 aviatsion va 6 raketa zarbasi berdi. Bulardan 2-tasi Donetsk viloyati Kramatorsk shahrining fuqarolik infratuzilmasiga qaratilgan edi, deya xabar beradi harbiylar. Bundan tashqari, bosh shtabning xulosalariga ko'ra, Rossiya Federatsiyasi bir necha raketa tuzilmalaridan 63 ta hujumni amalga oshirdi. Jumladan Donetsk va Xerson viloyatlaridagi fuqarolik infratuzilmasi o'qqa tutildi. Avvalroq Rossiya yana Ukrainaga dronlar bilan hujum qilgandi.